Ve dada, men sizga aytdim-u, uyga boraman dada. Xo'p, boraman dedim. U sabr qilinglar, qachongacha yosh bola emasman u. Do'stim, bugun bir maza qilib dam olamiz a. Be gapirmachi. Ish, odamchi zerikib ham Ish tugamaydigan, e. Yo'ldanchi hozir. Onamni olamiz. Yaxshi, zo'r bo'ladi. Hozirda. Olamiz. Bugun bir bayram bo'lsin biz uchun. O'tgan safar ham maza qilib dam olgan edik. Ish ham tugamaydi. Ikkinchisi bo'ladi bugun. Yana kim bo'ldi ekan? Ya, yana bir ishmi? Dadam-da bilasan, u tinmasdan telefon qilgani qilgan. Telefon qilaverar ekanda. Nimasini aytasan? O'tgan safar ham o'tirganimizda telefon qilib chaqirgan. O'tgan safar ham maza qilib dam olayotganda beliga tepgan. Ana, Yana dadangmi? Ha. yana telefon qilyapti. Bo'lmasamchi qilaveradida. Alo. O dada. Ve dada, men sizga aytdim-u, uyga boraman dada. Xo'p, boraman dedim. U sabr qilinglar, qachongacha yosh bola emasman u. Bo'ldi dada. O'zim boraman. Ha deb telefon qilib bezda qilolmanglar meni. Tavba qildim, kap-katta odam. Ko'rgisi kelganmish. Ha, yosh bolamisan. E. Ha, shuni aytgin. Ve ularga qo'ysang mana shu kunda mana shu xonada o'tirsangda, oshna og'ayni bilan o'tiribdi deb o'ylamaydi lekin. Do'stim, dadangiz bilan gaplashdingizmi hozir? Ha aka, dadam bilan gaplashdim. Dada bilan bu ohangda gaplashib bo'lmaydi. Dada biz uchun bu dunyoda berilgan eng katta ne'mat. Meni dadam o'tganiga 20 yil bo'lyapti. Dadamni bir og'iz bolam degan so'ziga zorman, borimni bergan bo'lardim. Aka, menga aql o'rgatmang. Mana shu yerda tushib qolamiz, to'xtatib qo'ying iltimos. Manzilga yetib keldik, tushamiz aka. Tushamiz. Rahmat. Rahmat aka sizga. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Charchashga taslim bo'lishga haqqing yo'q o'g'lim.